Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun sizlarga greypfrutning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Greypfrutni bemalol superfood deb atash mumkin. U o'zida 400 dan ortiq foydali elementlar va antioksidantlarni saqlaydi. Greypfrutning foydali xususiyatlari quyidagicha. Muntazam ichilgan greypfrut sharbati osteoporoz kasalligini oldini oladi va suyaklarni mustahkamlaydi. Yurak tomir kasalliklarini bartaraf etib, insultni oldini oladi. Greypfrut o'z vazniga ahamiyat qaratuvchilarga ham juda qo'l keladi. Undagi ta'xir tam moddalar almashinuvi jarayonini tezlashtiradi. Greypfrut o'zida sutkalik C vitaminining 78%ini saqlaydi. Immunitetni mustahkamlab, bakteriyalar va viruslarga qarshi kurashadi. Undagi efir moylari stressni bartaraf etib, yaxshi kayfiyat va xotirjamlik baxsh etadi. Buyraklarda tosh yig'ilishining oldini oladi. Milk kasalliklari va uning qonashini davolaydi. Greypfrut qondagi shakar miqdoriga ta'sir ko'rsatmasligi sabab, uni qandli diabetga chalinganlarga ham iste'mol qilish tavsiya etiladi. Greypfrut qon bosimini tushiradi, bosh og'rig'ini qoldirib, uyqusizlikdan xalos etadi. Greypfrutning barcha foydali xususiyatlarini qabul qilish uchun uni oq yupqa posti bilan iste'mol qilish kerak, chunki aynan shu ta'xir plyonka o'zida ko'p vitaminlar saqlaydi. Shifokorlar greypfrutni bir kunda bir dona iste'mol qilishni tavsiya qilishadi. Ammo shu bir donani ham bir nechta bo'lakka bo'lib birdan yemaslik kerak. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayronus kanali faqat siz uchun.